Aykun kulgim ham keladi. İstanbul'da mani mashinam o'g'irlab ketishdi, qarachi. Odam hayron bo'ladi ish qilib. Kimdir hayot qiziq ekan deb ish qilib, kimdir mashinani o'g'irlab ketadi, kimdir uyini o'g'irlatib yuboradi ish qilib. Odam o'rganib ham qolar ekan bor unaqa hayotga ham. Xitoyda adliya vaziri korrupsiyada ayblanib o'limga mahkum qilinibdi deb korrupsiya botqog'iga botib bo'lgan bir o'lkada faoliyat yuritayotgan televideniye aytibdi. Mazzami? Yashasin laganbardor TV'lar. Mo'ylov ham qo'ydi mana. Ortiq endi mo'ylov bilamiz. Xorazm ichki ishlar boshqarmasini boshlig'i Davron Nazar Muhammedov degan odamni ovozini o'xshatganim uchun undan shubham bor. Chunki o'sha meni qiynoqqa solganlarning orasida o'sha odamning ovoziga o'xshash ovoz bor edi. O'sha odam bilan yuzlashishga boraman. Salom, Suhrob Batirov. Kutib o'tiribman. Zulfi xalqa xalqa yu, ko'zi qaroq qaroq qaroq. Akışı şefkatli yu nazik adam adam tış şimdi mi boşu gerek kütemen hey ülke o vakti tutup atır Bahorni dilida saqlagan go'zal tushimga kir tushimga kir tushimda birga kezaylik lik Da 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 ba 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 da da ba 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 Я умею кушать, но умею и помнить И убыть, и хранить, что мне все не упомнить Я не злобный, нет, и прощать мне не стыдно Но за слезы и боль мне ужасно обидно Я умею кушать, но умею и помнить Jannat qishlog'im quyoshim axim tutu sarvatim shohim ko'nglimni sultoni jahannam misoli yoqar ko'zlari qalbimni chalmishsan xori misoli aqlimni ostarding pari misoli bo'lmasham bir Suyak terim soli Toxtamay qalbimga oqar Ko'zlar, ko'zlar, ko'zlar Ko'zlar, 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 ko'zlaring Mashinalar qachon osib olaman? Unisini emsan Aprel misan, may misan, iyun mi, iyul misan, bahor misan, yoz misan, yo qahraton qish misan. Mashinaqa bo'lsa, proyekt.